O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston Respublikasi Prezidenti Imomali Rahmonga hamdardlik bildirdi. Ta'ziya Tojikiston Prezidentining akasi Nuriddin Rahmonning vafoti munosabati bilan bildirilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Tojikiston Respublikasi Prezidenti Imomali Rahmon nomiga yo'llagan maktubida shunday deyilgan: Sizning akangiz Nuriddin Rahmonning bevaqt vafot etishi haqidagi xabar bizni chuqur qayg'uga soldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Tojikiston prezidentiga og'ir judolik munosabati bilan samimiy hamdardlik bildirgani aytildi. Ma'lumot uchun, Tojikiston prezidentining akasi Nuriddin Rahmon 67 yoshida shifoxonada vafot etgan edi.